bu aniq nishonga olinib ustalik bilan amalga oshirilgan zarba edi ammo hujum oqibati anchayin murakkab bo'lishi mumkin eronning oliy rahbari isroil damashqdagi konsullikka hujum qilib yuqori lavozimdagi general va oltita harbiyni o'ldirganligi uchun jazolanishi kerak dedi isroil o'z hududiga qilingan har qanday hujum uchun to'g'ridan to'g'ri qasos olishini va'da qildi xavotirlar kuchayar kuchayarkan isroil barcha jangovar bo'linmalarda ta'tilni bekor qilgan va havo kuchlarini shay holatga keltirgan kim bizga zarar yetkazsa biz javob qaytaramiz biz isroil davlatining defoda va amalda barcha xavfsizlik ehtiyojlarini qondirishga tayyormiz bu eron uchun mo'ljallangan ogohni isroilliklar ham eshitishdi har doim oktyabr oyidagi kabi bizga bir narsa bo'lishini kutyapmiz boshpana tayyorlaganmiz tashqarida nima bo'layotganini ko'rishimiz uchun u yerga suv rodiy va taluzin qo'yganmiz biz hamma narsa yaxshi bo'lishini xohlaymiz isroil yillar davomida hizbulloh kabi eron tomonidan qo'llab quvvatlangan guruhlarga qarshi kurashmoqda ammo tehron bilan to'g'ridan to'g'ri qarama qarshilik majarani isroilning tuprog'iga olib kelishi mumkin bu yerda ham amrikoda ham rahbarlar eronning bundan keyin nima qilishini kutishmoqda eronning keyingi harakatlari ushbu mojaroni katta urushga aylanishi ehtimolini aniqlashi mumkin ikkala tomon ham hozirda urush xohlamayotgan bo'lsada tashvishlarga asos bor isroil bergan zarba sababli agar unga eron hujum qaytarsa bu eronning hujumi qayerdan kelib chiqqaniga va maqsad nima ekanligi asosida isroil javob berish uslubini belgilaydi shunday qilib ikkala tomon xolashmasa ham bu vaziyat juda tez va osonlik bilan kengroq mantiqaviy urushga olib kelishi mumkin eron tashqi ishlar vaziri eron mojaroni kengaytirishga intilmasligini ammo uning konsulliklariga qilingan hujumni xalqaro miqyosda qoralashi va isroil tajovuzini jilovlash kerakligini yozdi ikki chegarasida jang qilayotgan hamda suriya yaman va iroqdagi guruhlar hujumiga uchrayotgan isroil allaqachon mintaqaviy urush xavfi ostida qolgan